Dostlar, urug'lik qizlar kondisini boqaman deydiganlar bormi? Videoda oxirigacha ko'raverasizlar. Xudo xolasa olib talaridan kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar, qo'chqorlarni krasavchikni olib keladigan o'sha kim? Abijon bizning xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum. Kimsiz? Akamlarda qattiqa dedi-yu, tanjonisizmi? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz bo'layaptimi? Sog' bo'lasiz. Qo'chqorlarni zo'rini olib kelibsiz. Xudo xolasa. Ko'p emasi. Narxini arzon qilib berasizmi? Xudo xolasa obunachilarga arzon qilib beramiz. Nechta olib keldingiz aka? Xo'p, 34 ta obshi. Obshi soni 34 dona, ha? Ozroq olib keldik. Ozroq yetkazib beramiz yana. Saralar ekan-da. Saralardan terib keldik. İkkita obunachimiz kelib 15 ta olib kelsa tugab qoladi-yu. Xudo xolasa, ikkita yoki bittalar olsa ham tugaydi. Joningiz sog' bo'lsin, gap yo'q. Bu qo'chqorlarimiz necha oylik endi aka? Bular 6 oylikdan o'tgan, 7 oylik. 6 oylik, 7 oylik. Veslari ham 50 kilo, 45 kilo atrofida bo'lsa kerak. 45 kilo plus-minus bo'lsa kerak. Tarvazda qo'yganim yo'q, hujjat 45 kilo plus-minus. 45 kilo plus-minus deylik. 40 ham deylik, 40 plus deylik. Ha. 40 plus deylik. 40 yo'q, lekin 40 plus deylik. Ha, o'sha plus deylik, 40 plus deylik mana. Jonavorlar, lekin katta aka, qo'zlar kattalari kelibdi. 2 dona sarg'idan bor. Qolgan hammasi o'sha husorlar, ha, dumni qaranglar. Bular o'sha tog'di qo'zlari-yu, lekin yaylovdan tushgan. Onasini to'yimayganlar. Yem ko'rmaganda, hali aka bular. Yem ko'rmagan hali bular. Yem ko'radigan bo'lsa, mana qarang, to'g'ri aytyapsan deyapti. Ma'qullab ketdi, gapdi. Bular yem ko'radigan bo'lsa, hali zakonli bo'ladiganlari. Oyoq qo'lini ham qarang, baquvvatligini. Endi bular aka asosiysi narxida bo'ladi. Ters, ters, ders, ders degan joy. Xolasa optim narxda kelishtirib beramiz. Poliz bering. Necha pul berasiz mana hammasini bitta joyiz. Xo'p, buni soni 25 da. 25 dona? 25 dani 2 million 300 ming dana. 2,5 million, 2 million 400 ming emas mana. 2 million 300 mingmi? 2 million 300 ming dana. Kelishtirgan aka. O'tib bering aka, endi. To'g'ri, narxlar ko'tarildi, lekin o'tib bermasangiz bo'lmaydi. Saroq qishlog'idan narxlar tushmasa bu uyat-ku. Obunachilar telefon qilsa o'tib beraman. Mana 25 dan bir joyga olsa 2 million 200 mingdan qilib beraman. 2 million 200 mingdan o'tib beraman deydigan so'zni ishlating, barakani qiling. Optimga hammani olsin, telefon qilsin, kelishamiz. O'tib beraman. O'tib beraman. Joningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Bitta ikkita tanlab olsa 23 dan qilib beraman. 2 million 300 dan tanlab olishaveradi. Bitta ikkita tanlab olsa mayli 2 million 300 dan qilib beraman. 2 million 300 ming simdan bitta ikkita olganlarga. Endi o'sha yemga tashlayman deydiganlarga mana shuni ham ko'ring, sariq ko'hlarni qarang. Uzunligini ham. Endi bularimiz aka uzunligiga keladigan bo'lsak 85, 80, bo'yiga keladigan bo'lsak 70 plus. 70, 75. O'sha 70 plus, 70 plus degan 70 dan pasi yo'q-da, hammasi oyoq qo'l uzunlari, jonivorlar. Hammasini yunga olingan. Juni olingan, tayyor. Bo'lgan tayyor. Ikkol vaksinasi bo'ldimi, bo'lmadimi aka? Yo'q, ikkol vaksinasini qilgan yo'qmiz. Ha, ogoh bo'lasizmi, bir qator qilgizdiraveradi. Qilib berdingizsa, unisiga ham kelishaveramiz. Qilgizdirib beraverasiz. Tanjoningiz sog'. Yeb ichishlari ham zo'r ekan hammasi. Quloqlarini ham ko'rsatib beraylik, qaranglar, quloqlari. Hammasi mana shu arashan quloq deydi-ku, quloq katta bo'ladi arashanlar. Xuddi o'shunaqasidan-da mana jonavorlar. Tumshug'idan o'tayotganlar. Hisorlardi, bu yilgi hisorlar quloqi uzun bo'ldi, bildingizmi? Uzun, uzun, katta-katta bo'ldi. Gazi bor qo'ylar. Ko'sta emasinglar. Endi aka, buni dastlabkasi nechta olsa bepul qilib yetkazib berasiz. Xo'p, Samarqandgacha yo'q 10 ta olsin. 5 ta 3 ta so'rashyapti. Mashina problema qilyapti. Aha. Ha, 10 ta olsin, yetkazib beraman. 10 ta yetkaz. 5 ta olsa? Toshkentga 5 ta olsin. 3 ta bitta olsa ham mayli. 1-2.5 kun surilib qoladi-da. Aha. Mashina bo'lmay qilyapti. Bitta yen dastlabkamiz bor. 1-2 kun kutib qolishadi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Qilib beraman. O'tkazar bitta akamiz ham bor-u, telefon qilib menga Farhodjon, qo'yim bor edi, 2 dona dastlabka qilish kerak edi dedi. Aytdim, Obid akamga aytayin, tanishga so'radi. Telefon qilishdi. O'sha kuni siz nomeringizni berdi. Ha, menga telefon qilishdi, men beydamasdim. Qo'yga chiqib ketib, antina yaxshi bo'lib gaplashilmadim, to'g'risi. Ancha odamdan uzr so'rab qoldim. Aka, ishlaringizga rost deymiz. Qarang aka, buni qamelikda pul yengillarini ko'rsatdi. Keyingi partiyasini ko'rsatamiz, xudo xolasa. Qaranglar do'stlar, mana qo'radan chiqdi-da, yugurib borib, mana kattalarni oxiriga yuguryapti. Qaranglar. Yemoq, ichmoqini ham qaranglar, yeyishini. Kallalarini ham qaranglar, ilon tumshug'laridan. Juda olib tasilanda qo'zi-yu, lekin ikki tishga o'xshab ketgan bular, ha? Ikki tishga o'xshab ketibdi deyman bular tumshug'lar. Yomon charsakan-a bular, ha? Akam rosa jo'ratyapti. Chuqurga tushib ketadi-yu hozir. Ko'sta emas ilon. Uygacha vaqti ko'rsatib turaylik-da mana. Orqasidan ko'rsatadigan bo'lsa mana, do'stlar.
koçkolları karaylar değil mi? Aldım dostum bana kurt gibi. Güzel gözler he. Köstüyemez feyli ağayın. Ake. İnciği dağım köpsüz. Unama yap diyor. Unama yap diyor. Bu gap geçirmeyi yazar. Şu olurum görün ki bulardı. Sağlığını sonra gene kucağa top aldı. Ake sağlamlığı kalakadı yani. Yükür tırıp taşa yap diyor. Bunlar üçer de, üçer mi de? Üçerler lan, vırtal ütler lan. Haa, vırtal ütler. Şimdi ake bunlar sana az eken, bunlar hem arzan bize bunlar, gelin. Bunlar da sana az, 9 dona bunlar da sana. 9 dona. Şimdi ake soğuluğundan mı kıvadın bunlar da? Soğuluğundan hem var, 3 dona var, şimdi bunun içine koşmadık. Soğuluğu soğuluğa 3 tane üdü okup taşıyoruz. Ha, 3 dona soğuluğu var mı? Sonra gelin, taşa verirler. 9 dona, bonusu gel. Şunu veremezsen, bunu ben toktattım ya. Kobra tümşüklerini kurtatıp koydum, maşinesini kobra tümşüklerini kurasılam, kulağını kattı gene. Lekin boqsa boq qudi. Hammasi ko'proq tumshuq ekan-a bular. Ha, hammasi bir. Endi aka, asosiy so'z bilasiz, har doimgidek, nima? Narxida bular. Buda xolisa, buni ham kelishtiramiz. Bir narxini baqir chaqir qilib olayotgan bular aytingchi aka. Ha, buni 19 dollarda hozir narxi. 19 dan kam bor mana. Ya, bo'ladi-yo, 19 dollar 100 ming beraman. Bo'lmaydi-yo, narx ko'p bo'ladi. Bo'ladi-yo, narxi ayting aka. Ha, bularchilarimiz qimmat purush ekan deb o'ylashmasin, to'g'ri. Shuncha hurmat yig'ib narxda arzon-arzon qilib berdi. Hozir bitta hozir qimmat aytib bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi. 18 dan endi 50 ming o'tsam, o'zingizni gapingiz bor, 50 ming yarimta gapirmadingiz. Butun gapiri 100 ming o'tib beraman mana. 1 million 800 dan. 1 million 800 mingdan. Aka bunday qilaylik. Hozir 1 million 700 dan, shuni 1 million 750 dan maylab, 50 ga ham baraka qildi. 1 million 750 dan bering, shuni barakani qilaylik. Ishton rezinkalar shuni qochib kelsin. Agar hamma-hana olisdi, mana shu 9 tani qilib beraman mana. Xursandchilik. Bo'lar ekan. Mana o'ziga kelyapti arzonchi ham. Barakasini ber. O'zi obunachilarimiz aytdi, talashmay qo'yding Farhod. Hali maytdan naqa qipchini ovoni sindirib qipchi bilan baraka qildi ishdi ko'pincha. Bo'ldi mana, g'imchi emas, g'imchisiz mana baraka bo'ldi. Joni sog' bo'lsin. Lekin kelib baraka qilishadigan bo'lsa, xudo xolasa, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Bunisini ham mana, bunisini ham. Yeb ichishlari ham xudo xolasa zo'r ekan hammasini. Degan shagim deyapti. Aytmoqchimanki, endi saroyda kelib ishlari bitmasa xijolat aka. Bizda bitmasa boshqa sheriklarda bor. Xudo xolasa mana saroyga kelsin bitadi ish. O'shada saroychilar saroydagilar qimmat olib ketdi deyapti-da. O'shuning uchun elga qaraganda 200 ming 200 ming tars-tars barakani olib beringlar. Xudo xolasa yengil qilib beramiz. Yana saroy trench olib chiqdi. Qo'ychicha ko'tarilib qolganligi uchun chat orada sal kamayib qoldi. Qo'y mana xudo xolasa yana boshladik. Xudo xolasa inshaalloh. Kelishtirib beramiz baribir. Mana yemoq ichmoqlari yana o'zlari ham olib bir hafta sinab ko'rishaveradi. Ha, bir hafta yeb ichini sinab olishaveradi. Men yeb ichini sinadim mana. Mana hozir ham ko'rsatib qo'yapmiz mana kallasini ko'tarmayapti. Yoniga olib kelsam ham hurkib ham qo'ygani yo'q-da jonavorlar. Aka, ishlaringizga omad tilaymiz. Doimo sog' bo'ling. Shunaqangi aka, optim-optim o'tib berish. Optim orzan qilib beramiz. Qanjoningiz sog' bo'lsin aka. Sog' bo'ling, salomat. Manzilni eslatib qo'yadigan bo'lsak, manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. O'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan saroy qishlog'i. Kelsalaringiz, ishlaringiz bitadi. Xolosa bitadi. Quruqqa yetishmaydi xolosa.